Bay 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 bay. Essiz 20 yoshligim bo'lsa, bunday qizlar bilan maza qilib aylanaydim. Agar hozir shu qizcha kelib yonimga, "Akajon, men bilan bir aylaning" desa, Assalom. Akajon, bugun bir ikkalamiz maza qilib dam olmaymizmi? Men bilmayman. Qo'lingizni bering. Quyoncham, mashinani o'zingiz yoqing. Men yoqishni yaxshi ko'raman. Oh, quyoncham. Dada, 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 mo'nlaga yem beraymi yo o't beraymi? Ber. O'g'lim, ket, lekin hozir o'zimga javob bera olmayman. Bir nima qilib qo'yaman. Hay hay dadajon. Essiz, shunday tush. Endi ko'ndiradi mani. Yana uxlasam qaytib ko'ra bilamanmi shu tushni? Shunaqangi shakar edi.